Ko'ngil ko'za sig'maydi dardlar, oyni o'zib qabira olmayman. Dil ezilar qiynalar lablar, bir yarimta gapira olmayman. Shundan mudam bo'ynimda gunoh, gunohimni yashira olmayman. Chechan sotlar qilganda so'roq, bir yarimta gapira olmayman. Bir boshimda ming bir muddao, dadam ruhin chaqira olmayman. Begonaga ishonib aslo bir yarimta gapira olmayman. Mehr oqibat haqida jimjimador so'zlar bilan soatlab gapirishni hammamiz ham eplaymiz, ammo dunyodagi bitta-yu bitta samimiy do'stimiz bo'lgan onamizga ham oqibat qila olmasganmiz. Onalar farzandi mendan keyin qolib baxtli saodatli yashasin, birovdan kam bo'lmasin deb mehribonlik qilsa, biz-chi onamizga kelindi shu kampirni 4-5 kunligi qoldimi yo'qmi, ko'cha kuyda meni maqtab gapirsin deb o'z obro'yimizni o'ylab oqibat qilar ekanmiz. Sözlerim sizlerge ağır batıp dilingizge azor yetkazgan bolsam, yaplarımın ispatını kabristandan varıp köreyin kabristandan. Bahar, devarlarının avtoproya yeteklerden imaz. Ya ki sizi biz yaşayatken koşamalardan imaz. Bahar kabristandan başlanadı. Uşa kabristandaki kımmat baha marmar taşlarge bitirgen sözlerge etibar verin. Ona can, daima kalbimdesiz. Ona can, qildingiz bizga jon fido, evoh taqdir sizdan ayladi juda. Lekin har gal shu so'zlarni o'qiganimda yurak bag'rimni bir savol ezadida, marhumalar tirikligida onajon degan so'zni bir martagina o'z quloqi bilan eshitganmikin. Lekin baribir onalarga qaytadan jon ato etilganida birorta ona farzandini yomonlab gapirmasdi, aksincha ularni maqtab gapirgan bo'lardi. Bir kuni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam marhumlarni ziyorat qilmoq uchun qabristonga boribdilar. Bir qabr yonidan o'tib ketayotgan paytlarida qabr ichidan nolali bir faryod eshitilibdi. Olovda yonayapman, olovda. Dardimni eshitmas Parvardigorim. Ortiga qaytdi-da payg'ambar shundan buyurdi Makkaning ahli joniga. Qabristonga borib har bitta odam o'tirsin o'ziga tegishli qabr yoniga. Qarasa nolali qabr yoniga cho'k tushib o'tirmiş mushtiparkam bir. Onadan so'radi sarvari oqil. Bu qabrda kiming bor ey muhtaram azot? O'g'lim, o'g'lim dedi ona, lekin bunday farzanddan men bezorman, noroziman yo Rasululloh. Rasululloh ham so'rdi yaratgandan. Pardani ko'targin ya Qodir Alloh. Parda ko'tarildi. Ona qarasa olov bilan to'lgan emish o'g'lini qabri. Onaning ko'zidan yosh emas, oqizib qona, yaratganga uchdi onaning zori. Bor Xudoyo, karami keng Xudoyo, shuncha azoblarda qolmishmi bolam? Mehring dariq tutma, boqqul qiyoyo. Roziman men undan, rozi bo'l sen ham. Olov tindi shu dam o'g'lon qabrida. Do'zax olovi bor ona qahrida, unutmang mehrida jannat malhami. Eh birodar, bu dunyoning eng so'nggi bir savoli bor. Seni qabriga qo'ygandan so'ng kimdir savol beradi. Xaloyiq marhum qanday odam edi? Shudam, shudam yaxshiliging eslaguvchi zot bo'lsin. Yaxshi odam edi deyishlari nasib bir o'z aylasin.